Ha? Onasi. Remontga qara. Nima deysiz? Joni deydingiz-ku. Eshitmadi bilmadi. Hozir shoshmay turing, gaplashib. Gaplashib kim eshit? Mayli, o'rtoqjon, keyin yana mazza qilishamiz. Xo'p, xo'p. Bo'ldi, bo'ldi. Nima? Meni bitta rasmni ol telefondan ishxonamga hujjatlarga kerak ekan, 3 to'rt rasm kerak ekan. Shu Telegramdan olib tashlab yuboraman-da. Bitta rasmni ol meni. Shumi? Shu ish ekan, arzimagan ishiga keyinroq tushsak ham bo'lardi shu rasmga. Turing. Basharani qarang. Sal gavdani ko'taring, sal gavdani. Sal dedim-ku. Sal. Sal o'nganingiz. Voy, mana jag'ni nima ko'tarasiz? Burningiz teshigini qarang, shatni burnidan ham katta. Sal shapkani olib tashlangchi, shapka soyasi tushyapti-da. Voy, keyin yo, keyin bu peshonami, boshmi bu? Shu keyin shapkani odam bir nenchi deyapman sizni basharangizga. Turing, qoshingizni nimaga ko'tarasiz? Pastroqqa tushiring. Qoshingizni ko'tarsangiz burningiz teshigi kattalashib ketyapti. Endi nima bittasini ko'tarib, bittasini tushirasiz qoshni. To'g'ri turing, bu dokumentga rasmga tushyapsiz, dadasi. Og'zingizni yoping, yoping og'zingizni. Yo'q-ku o'zi. Og'zingiz ochiq. Senga gapirsam ochilib ketyapti. G'ingshimay turing. Sal qoshingizni pastga tushiring. Xo'mraymang, xo'mraymang, sal. Voy, jag'ingizni, og'zingizni yoping, og'zingizni yoping. Jag'ingizni pastga tushiring, yana burningizni teshigini qarang, eshakni, eshakni. Ey, bunday qilgandan keyin ochiladi burnim. To'g'ri turing, bu dokumentga rasmga tushyapsiz, dadasi. Nima balo siz qamoqqa tushyapsizmi siz? Sal sal kuling, sal kuling. Sal. Sal kuling desa eshaknikidek ochiladi mana og'iz. Gavdani ko'taring, ha. Ey, basharasini qarang. Tekkan ekanman ey xudoyim. Og'zingizni yoping. Yo'q-ku og'zim. Shapkangizni yeching-da, shapkani yeching. Turing, jim turing. Ol, jim turing. Mana. Bo'ldi. Ey. Burnim teshik katta emas ekan-ku. I got nothing to lose. You don't know. When I'm down, you can bring me.